Assalamu aleyküm hürmetli talebeler. Materyaller Karozes fanından 3. maruza mahsulatımızı başlayalımız. Maruzamızın mavzusu renkli metallar ve katışmalarda karoziya barış carayanları. İliktirik kimyayı karoziya din namlanadı. Demek maruzamızın ricası kuyudakilerden ibaret. Metallar korroziyası ve onların barış cereyanları. Elektrokimyoviy korroziya ve onun sodir bo'lış mexanizmi. Metallarning elektrokimyoviy korroziyaga ta'sir etuvchi tashqi ve ichki omillar hamda rangli metallar ve qotishmalardagi korroziya degan bo'limlarni o'z ichiga olgan. Hürmatli talabalar, metal ve metal buyumlarının atrof muhit bilen fizik kimyoviy ta'sirlashishi neticesinde öz-özden yemirliş hadisasiga metallar korroziyasi deb nomlanadi deb biz sizni o'tgan ma'ruzalarimizda tanıştırgan edik. Odatda metallar korroziyasi sodir bo'ladigan muhit suyuqlik yoki gaz bo'ladi. Korroziya bu geterogen jarayon bo'lib, u ikki fazaning chegarasida sodir bo'ladi. Ya'ni metal va suyuqlik. Yoki bo'lmasa, metal gaz ko'rinishida ham sodir bo'lishi mumkin. O'zining ko'p bosqichliligi ve murakkabligi bilan korroziya jarayonlari başka jarayonlardan tubdan farq qiladi. Ular quyidagilardan iborat. Reaksiyaga kirishuvchi moddalarni fazalar chegarasida o'tishi. Geterogen reaksiyaning sodir bo'lishi. Reaksiya mashg'ulotlarini sodir bo'lgan joydan ajralishi kabi muhim bosqichlardan iboratdir. Sodir bo'lish mexanizmiga ko'ra korroziya jarayonlari kimyoviy va elektrokimyoviy korroziyalarga bo'linar edi. Sizga ma'lumki, kimyoviy korroziya metal bilan muhitni tashkil qilgan modda molekulalarini o'zaro to'qnashishi natijasi sodir bo'lib, bunda bir vaqtning o'zida oksidlanish, qaytarilish jarayoni ketadi. Elektrokimyoviy korroziya esa elektrolit muhitida metallarning yemirilishi bo'lib, oksidlanish, qaytarilish jarayoni turli yuzalarda boradi. Bu yuzalar elektrodlar vazifasini o'tib, ular orasida elektronlar almashinuvi sodir bo'ladi. Demak, metal buyumlarning atrofidagi elektrolitik o'tkazuvchi muhit bilan elektrokimyoviy ta'sirlashishi natijasida o'z-o'zidan yemirilish hodisasiga metallarning elektrokimyoviy korroziyasi deyiladi. Bunda metal atomining ionlashishi, korroziyon muhit oksidlovchi komponentining qaytarilishi bir vaqtda sodir bo'lmaydi. Bu turdagi korroziya keng tarqalgandir. U metallarning suyuq elektrolitlar, ya'ni suv, tuzlar, kislotalar asoslarning suvdagi eritmalari, suyuqlantirilgan tuzlar va ishqorlarning eritmalari bilan o'zaro ta'sirida alohida o'rin tutib, elektrolitlarning metallar bilan geterogen elektrokimyoviy reaksiyalar hisoblanadi. Elektrokimyoviy birinchi sababi metallarning ayni korroziya sharoitida
termoreaksiyasining dinamik chidamsizligidir. Demak, elektrokimyoviy korroziyaning sodir bo'lishining birinchi sababi, yana qaytarib aytaman, metallarning ayni korrozion sharoitida termoreaksiyasining dinamik chidamsizligidir. Metallarning elektrokimyoviy korroziyasiga turli metal buyumlar va konstruksiyalarning atmosferada chirishi, masalan, zavoddagi stanoklar va jihozlarning, po'lat ko'priklarning, binolarning karkaslarining, transport vositalari va hokazolarning qismlarini yemirilishi, kemalarning tashqi qismlari, daryo va dengiz suvlarida, okean suvlarida yemirilishi, gidro inshootlarning po'lat konstruksiyalarini, po'lat truba provodlarining tuproqdagi yemirilishi, kimyoviy yoki boshqa zavodlarda metal baklar, apparatlarning, sisternalarning kislota, tuz, asos eritmalar ta'sirida yemirilishi, kuyindini kislota bilan yedirilishida metallarning korrozion yo'qotilishi, metal buyumlarini suyuqlantirilgan tuz, ishqor eritmalarda qizdirilgan paytda yo'qotilishi va hokazolar misol bo'ladi. Metallar elektrokimyoviy korroziyasining Getrogen nazariyasiga asosan katod va anod reaksiyalarining qismlari fazoviy ajralgan va korroziya jarayonining sodir bo'lishi uchun elektronlarning metalga va ionlarning elektrolitga o'tmog'i zarur. Anod va katod reaksiyalarining bu fazoviy jihatidan ajralishi energetik tomondan qulay, chunki reaksiyalar sodir bo'lishi oson bo'lgan qismlarda to'planadi. Ko'pchilik amaliy hollarda elektrokimyoviy korroziyaning sodir bo'lishi anod va katod reaksiyalarining korroziyaga uchrayotgan metal yuzasining turli qismlarida to'planganligi uchun notekis va mahalliy korrozion yemirilishiga olib keladi. Anod yoki katod jarayonlari sodir bo'ladigan, o'zining xossalari bilan farq qiladigan metal yuzasining korroziyalanuvchi qismlari o'zlarining katta yoki kichikligiga qarab qisqa tutashuvchi makrogalvanik oddiy ko'z bilan ko'radigan yoki mikrogalvanik mikroskop yordamida ko'rinadigan aniqlanadigan elementlar hisoblanadi. Demak, metallarning elektrokimyoviy korroziyasi elektrolitga tegib turgan korroziyalanuvchi metal yuzasidagi ko'plab mikrogalvanik elementlarning ishlashi oqibatida sodir bo'ladi. Quyidagi rasmda galvanik elementning sxemasi ko'rsatilgan. Bunda A odatdagi element, B esa korrozion elementning moduli. Bu yerda V korrozion element, A esa anod, Y esa elektron, B esa katod hisoblanadi. Metallarning korroziyalanuvchi yuzasi bir-biridan farq qiluvchi ko'p elektrodli, ikkitadan ortiq galvanik elementdan iborat bo'ladi. Demak, metallarning korroziyalanuvchi yuzasini anod va katod qismlaridan iborat ikki elektrodli sistema deb qarashimiz mumkin.
Korrozionlanuvchi metal yuzasining elektrokimyoviy har xil jinsliligi anod, demak, o'ta manfiy elektrod potensialiga ega va katod o'ta musbat elektrod potensialiga ega. Qismlarining differentsiallashuviga olib keladi. Metallarning elektrokimyoviy erishi 3 ta asosiy jarayondan iborat bo'lgan murakkab jarayondir. Birinchidan, elektrolitda metalning gidratlangan ionlari va anod qismlarida ushbu reaksiya bo'yicha boruvchi, mana bu tenglama orqali ifodalanuvchi jarayon sodir bo'ladi. Demak, bu yerda taqsimlanmagan elektronlarni hosil qiluvchi anod jarayonlaridan. Ikkinchidan, elektronlarni metal bo'yicha anod qismlardan katod qismlarga o'tishi, eritmada esa kationlar va anionlarni tegishli aralashish jarayoni. Hamda uchinchidan, elektronlarni katod qismlarida ushbu, demak, reaksiya tenglamasi keltirilmoqda. Reaksiya bo'yicha qaysidir anionlar yoki eritma molekulalari qaytarilishini ta'minlaydigan katod jarayoni assimilyatsiyasidan iboratdir. Demak, elektrokimyoviy korroziya jarayonining sodir bo'lishi qisqa tutashuvchi galvanik elementlarning ishlashiga o'xshashdir. Demak, quyidagi rasmda elektrokimyoviy korroziya jarayonlarining sxemasi keltirilgan. Endi kimyoviy korroziya bilan elektrokimyoviy korroziyalarning bir-biridan nima farqi bor? Ular nimasi orqali bir-biridan farq qiladi degan savollarga javob beradigan bo'lsak, quyidagi jadvalga e'tiboringizni qaratasiz. Demak, kimyoviy korroziya bu quruq muhitda sodir bo'ladi. Elektrokimyoviy korroziya esa nam yoki elektrolit muhitida sodir bo'ladi. Kimyoviy korroziya metalning tashqi muhit bilan to'g'ridan-to'g'ri kimyoviy ta'sirlashuvi orqali yuzaga keladigan bo'lsa, elektrokimyoviy korroziya ko'plab anod va katod sohalari shakllanishi tufayli yuzaga keladi. Kimyoviy korroziya odatda sekin boradi. Elektrokimyoviy korroziya esa tezlik bilan ketadi. Kimyoviy korroziya o'zini o'zi boshqaradigan jarayon. Elektrokimyoviy korroziya bu to'xtovsiz jarayon hisoblanadi. Kimyoviy korroziya hattoki gomogen metal yuzalarda ham sodir bo'ladigan bo'lsa, elektrokimyoviy korroziya gitrogen yuzada sodir bo'ladi. Kimyoviy korroziya assotsiatsion mexanizmda bo'ladigan bo'lsa, elektrokimyoviy korroziya elektrokimyoviy reaksiyalar tufayli sodir bo'ladi. Metallarning elektrokimyoviy korroziyasiga ta'sir etuvchi ichki hamda tashqi omillar to'g'risida gaplashamiz. Hurmatli talabalar, hammamizga ma'lumki, metallarning elektrokimyoviy korroziya jarayonining tezligi va xarakteri bir vaqtda ta'sir etuvchi ko'pgina ichki hamda tashqi omillarga bog'liqdir. Quyida mana shu omillarni ko'rib chiqamiz. Birinchidan, metallarning termodinamik jihatdan barqarorligi
metal qancha termodinamik jihatdan barqaror bo'lsa, shuncha korroziya bardoshliligi yuqori bo'ladi. Ikkinchidan, metallarning davriy sistemada tutgan o'rni, metallarning davriy sistemadagi o'rni ularning korroziyaga bardoshliligini xarakterlamasa-da, ularning davriy ravishda takrorlanadigan xossasiga ko'ra korroziyaga chidash yoki chidamasligi to'g'risida biror fikrga kelish mumkin. Korroziyaga chidamsiz metallarda elementlar davriy sistemasining birinchi va ikkinchi gruppasi, asosiy gruppachasi elementlari, ya'ni A1 va A2 elementlar, aniqrog'i ishqoriy va ishqoriy yer metallari kiradi. Bu metallarda faolsiz pardaning yoki qiyin eriydigan ikkilamchi korroziya mahsulotlarining hosil bo'lmasligi natijasida ularning faolsizligi pastdan yuqoriga borgan sari ortib boradi. Ya'ni fransiyadan litiyga qarab ortib boradi. Bu gruppachada metallarning korroziyaga chidamliligi, ularning termodinamik barqarorligi, ya'ni har bir gruppachada atom raqamining ortishi bilan yuqoridan pastga tomon ortib boradi. Ayrim hollarda hosil bo'ladigan himoya pardasi, masalan, kumush xlorid, rux 2 gidroksid va kadmiy gidroksid yoki qo'rg'oshin sulfat va hokazolar bilan xarakterlanadi. Uchinchidan, metallar yuzasining holati. Metallarning yuzasi silliq bo'lsa, uning sirt energiyasi kamayadi va metall yuzasida bir jinsli pardalar hosil bo'lish ehtimoli ortadi. Shuningdek, suv bug'larining kondensatsiyalanishi ehtimoli kamayadi va natijada metallarning korroziyaga bardoshliligi ortadi. Shu sababli metallar yuzasini silliqlash, shiliflash metallni korroziyaga chidamligini oshiradi. Chunki bunda bir jinsli va boshqa himoya pardalarining hosil bo'lish ehtimoli ortadi. Demak, keyingi omil mexanik omillar. Mexanik ta'sirlar metallarning korrozion yemirilish jarayoniga turlicha ta'sir ko'rsatadi. Jumladan, metalga qotishma energiya berib, qo'shimcha energiya berib, uning termodinamik barqarorligini kamaytiradi. Ikkinchidan, o'ta to'yingan qattiq eritmaning parchalanishiga va plastik deformatsiyasiga olib kelishi mumkin. Uchinchidan esa himoya pardalarining bir tekisligini buzadi. Keyingi omil vodorod ko'rsatkich, ya'ni pH. Shatalovning fikriga ko'ra, hamma metallarni elektrokimyoviy korroziya tezligi pH ga bog'liqligiga qarab 5 guruhga bo'lish mumkin. Birinchi guruh. Korroziya tezligi pH ga umuman bog'liq bo'lmagan kislotali va ishqoriy eritmalarga ancha chidamli bo'lgan. Demak, kumush, platina, oltin barqaror metallar. Ikkinchisi, kislotalarda eriydigan, ishqoriy eritmalarda kam eriydigan gidroksid himoya pardasi hosil bo'lishi hisobiga barqarorligini ta'minlaydigan
kislotali eritmalarda, kam barqaror, neytral eritmalarda yetarli barqaror bo'lmagan, ishqoriy eritmalarda korroziyaga chidamli bo'lgan. Masalan, magniy, manganez, temir kabi metallar. Albatta, temirda yuqori haroratda gidroferri va ferri ionlar hosil bo'lishi hisobiga gidroksid pardalarining erishi sababli korroziya tezlashadi. Bu ishqoriy muhitda bo'layotgan reaksiyalarning tenglamalari quyida sizning e'tiboringizga havola qilinmoqda. Keyingisi, oksid va gidroksid pardalarining yuqori himoya xossasi tufayli kislotali eritmalarda korroziyaga chidamsiz, ishqoriy eritmalarda korroziyaga chidamli, masalan, nikel, kobalt, kadmiyga o'xshash metallar. Keyingisi, himoya pardaning kislotali xarakterga ega ekanligini inobatga olib, kislotali eritmalarda korroziyaga chidamli, ishqoriy eritmalarda korroziyaga chidamsiz, masalan, tantal, molibden, volfram. Hamda keyingisi, kislota va ishqor eritmalariga eriydigan, masalan, rux gidroksidini xlor kislotasida erishi yoki hosil bo'lgan mana bu sinkat kislotasini natr gidroksidida nima qilishi erishi. Amfoter xossali oksid va gidroksid pardalar hisobiga neytral eritmalarda korroziyaga chidamli, aksincha kislotali va ishqoriy eritmalarda korroziyaga chidamsiz bo'lgan, ya'ni rux, alyuminiy, qalay, qo'rg'oshin, vismut, berilli, mis kabi metallarga bo'linadi. Keyingi omil bu elektrolit harakati. Metallarning elektrokimyoviy korroziyasi jarayonida elektrolit harakatining ta'siri ancha murakkabdir. Bu omil asosan kislorodli qutbsizlanish bilan bo'ladigan neytral eritmalardagi metallarning korroziyasiga alohida ta'sir ko'rsatadi. Elektrolit harakati metal yuzasiga kislorodning diffuziyasini yengillashtirib, jarayonning borishini osonlashtiradi. Ya'ni korroziya jarayoni tezlashib ketadi. Keyingi omili esa bu harorat. Haroratning ko'pincha hollarda, ko'pgina hollarda diffuziya tezligini elektrod jarayonlarining o'ta kuchlanishini anod faolsizligi darajasini depolarizator, masalan, kislorod va boshqa korroziya mahsulotlari erituvchanligini o'zgartirib, metallarning elektrokimyoviy korroziyasi gaz sezilarli darajada ta'sir ko'rsatadi. Endi, hurmatli talabalar, biz siz bilan ayrim rangli metallar va qotishmalardagi korroziya jarayonlari bilan tanishamiz. Mis va uning qotishmalari. Mis va uning qotishmalari issiqlikni yaxshi o'tkazganligi sababli ulardan yuqori haroratda, masalan, parovozlarning olov qismlarida ishlaydigan va qisman gaz korroziyasiga uchraydigan turli issiqlik almashtirgichlarda qo'llaniladi. Mis elektr kontaktlarini qizib ketishi hisobiga oksidlanish esa ularning qarshiligini ortib ketishiga olib keladi. Mis yuqori haroratlarda, gazli muhitlarda temirga nisbatan ancha sekin korroziyaga uchraydi. Misning
tez korozyalanışıga tarkibida vodorod sulfid saqlovchi gazlar sabab bo'ladi. Suv bug'i, uglerod 4 oksid misga ta'sir etmaydi. Azot hamma haroratlarda misga nisbatan befarq hisoblanadi. 0.1% kislorod saqlovchi oksid ko'rinishidagi mis 400 gradusdan yuqori haroratda vodorod yoki boshqa, misol uchun vodorod kislorod yoki kislorod asetilinli payvandlash asboblariga qaytaruvchi gazlar saqlovchi atmosferada mo't bo'lib qoladi. Bu mo'tlikning bo'lishiga sabab metal kristallarining chetida joylashgan mis oksidlarining suv bug'i hosil qilib, vodorod ishtirokida qaytarilish jarayoni hisoblanadi. Bu jarayon quyidagi tenglamada sizning e'tiboringizga havola qilinmoqda. Shu tufayli metal kristallitlar orasidagi bog'ning buzilishi hisoblanadi. Shuning uchun ham yuqori haroratda qaytariluvchi gazlar atmosferasida tarkibida yuqori mis oksidlari saqlovchi misdan foydalanish maqsadga muvofiq emas. Mis qotishmalarining korroziya bardoshliligi 1000 yuqori. Bu himoya oksid pardalarining xossalarining o'zgarishi bilan bog'liqdir. Masalan, 15% rux saqlaydigan mis qotishmalari oksidlanish paytida himoya xossalari mis oksidi pardasidan ancha mis yuqori bo'lgan ikkala metalning ham oksidlardan iborat himoya pardasini hosil qiladi. Ayni paytda 20% rux saqlovchi qotishmalar esa yaxshi himoya xossasiga ega rus 2 oksiddan iborat pardani hosil qiladi. Birinchi, ikkita guruh elementlari bilan legirlash gaz korroziyasidan himoya qilish maqsadida misning o'tga chidamliligini oshirish uchun qo'llaniladi. Magniy va uning qotishmalari haqida gaplashamiz. Yuqori haroratda magniy havoda va kislorodda oson oksidlanadi. Ko'pchilik legirlovchi qotishmalar magniyning oksidlanishiga kam ta'sir ko'rsatadi yoki uni oshiradi. Magniy qotishmalari pittin korroziya, ya'ni magniy kalsiy, galvanik korroziya, magniy titan, umumiy yuzadagi korroziya kabi korroziyaga uchraydilar. Magniyning o'tga, ya'ni olovga chidamliligi qotishmalar ta'siridagi nodir metallar 0.24% germaniy hamda 32% lantan saqlovchi hamda kam miqdorda 0.1 0.3% berillilarning oksid pardalarining himoya xossalarining yaxshilanishi natijasida ortadi. Endi nikelning korroziyasi to'g'risida gaplashamiz. Nikel ko'pgina gazli sharoitlarda temirga nisbatan olovga chidamlidir. Buning sababi nikel yuzasida nikel 2 oksiddan iborat oksid pardaning yuqori himoya xossasiga ega ekanligi hisoblanadi. Oltin gugurt yoki oltin gugurt birikmalari sulfid angidrid, vodorod sulfid saqlovchi muhitlarda nikel oson eriydigan korroziya mahsulotlari eftektik aralashmalar hosil qiladi. Ular nikelning tez yemirilishiga olib keladi. Past haroratlarda nikel
logaritmik yukarı hararetlerde ise, nikel logaritmik yukarı hararetlerde ise parabolik kanuniyetler boyunca oksidlenir. Valentliği 2'den yukarı bulgan elementlerinin diğerli hamması pas konsentrasyalarda nikelinin oksidlanışını tezleştirir. Nikelinin yüzası da krom ve nikelinin kromdan ibaret himoya perdasını hosil qiluvchi yukarı o'tga chidamli ve o'tga müstahkam qotishmalar sanoati keng ko'lamda foydalaniladi. Titan. Titan o'tga yani olovga müstahkam, lekin olovga chidamsiz metal hisoblanadi. 500 gradusdan yukarı haroratda u o'zining yukarı qiymati qarshiligini saqlaydi. Ammo uning oksidlanish tezligi ancha yukarı hisoblanadi. Titanning kislorodda oksidlanishidan hosil bo'lgan kuyindi asosan titan 4 oksididan iborat bo'lib, u kuchsiz himoya xossasiga egadir. 656 gradusdan yuqori haroratda titan yuzasida hosil bo'lgan kuyindi ancha g'ovak bo'lib, u ko'chib ketishga moyildir. 500 gradusdan yuqori haroratda titan ko'p miqdordagi kislorodda eriydi va shuning natijasida uning qattiqligi va mo'rtligi ortadi. Titanning oksidlanish tezligi uning alyuminiy yoki volfram bilan legirlanishi natijasida kamayadi. Kam miqdorda, ya'ni 0.1005, 0.105% berilliy, lantan, toriy, kalsiyning qo'shilishi alyuminiy bilan legirlangan titanni olovga chidamliligini oshirsa, sirkoniy yoki borning qo'shilishi esa uni kamaytiradi. Qalay, sirkoniy va temir titanning o'tga chidamliligini kamaytiradi. Quyidagi rasmda magniy qotishmalarining korroziyaga chidamli korroziyalanish jarayoni sizning e'tiboringizga demak B hamda S rasmlarda keltirilmoqda. Mana demak qotishmaning ahvolini ko'rib turibsiz. Yoki bo'lmasa mana bu rasmda esa mis qotishmalarining korroziyasi bronza, demak bronzadan yasalgan haykallar misolida mana korroziya jarayonlarini ko'rib turibdi. Demak korroziyaning qaysi turi sodir bo'lyapti? Demak, pitting korroziyasi alyuminiy qotishmalarda sodir bo'lyapti. Endi hurmatli talabalar, quyida mana siz uchun foydalanilgan hamda siz foydalanishingiz mumkin bo'lgan adabiyotlarning ro'yxatini keltirmoqdamiz. Bu yerda internet saytlari demak keltirilgan. Siz mana shu adabiyotlardan hamda saytlardan foydalanib, bugungi mavzu bo'yicha o'zingizning bilimingizni boyitishga imkoniyatiga egasiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi ma'ruzalarimizda uchrashguncha sizlar bilan xayrlashib qolamiz.